Hamaga assalomu alaykum. Uchastkalarimiz bor. Zenitda mahallada joylashgan. 3 sotuli. 3 qavatli uy. 6 xona obshiy. Neoklassik stilda qilingan. Iskustvenniy gazon. Zona oddixa desam bo'ladi. Aka stol-stullarni qo'yib, bemalol o'tirsa ham bo'ladi. Manaqa fasadi qilingan, yengichi, och rangda ishlatilgan. Ichkari kiramiz. Kirganingizda katta hol. Uy uglavoy. Manda o'tirib ovqatlansa bo'ladi. Kirganingizda o'ng qo'lda oshxona. Oshxona. Oldida stullar, stulchiklar qo'yib, dedi 4 odam. Anaqa ovqatlansa bo'ladi. Lekin mamta ovqat qilib mamta o'tirsangiz bo'ladi. Bemalol televizorni yoqib, dam olib. Kafe qilingan joy hammasi yoqdi, to'plib bo'l qilingan. Audio sistema hamma uylarda qilingan. Mamta sanozel. O'tdan to'plib bo'l. Необычный кафельный. Sifatli texnika kafelda ishlatilgan. Mana zal. Abuylarda hech qatta yo'q. Butreski kraska. Натяжной потолок, да? Ручной картина. Tomonda ko'rgan bo'lsangiz, basseyn, hozir ko'rsataman uni. Letniy kuxnya. Mana qizlarimiz. Bitta xona. Gostyovoy xona desa bo'ladi. Roditelskiy katta yoshligi yoki kabinet qilsa ham bo'ladi. Mamte abur. Необычный итальянский абур. 3D сифатте. Ko'rgan bo'lsangiz. Mamtdan tashqariga chiqsangiz bo'ladi. Orqa tomoni hovliga. Chiqsangiz ham bo'ladi bemalol. Ko'rsataman bir pas turib buni ham. Mamta letniy kuxnyaga joy qilingan. Zona oddixi. Endi ikkinchi qavatga chiqamiz. Ikkinchi qavatimiz. Bunaqa patolog. Onalar qilingan yorug'ini. Chiqqanda mana o'ng tomonda spalni. Garderoba bilan va sanuzel bilan отдельно. Это душевая. Ну, гардероб. Необычные люстры, да? Mana kirganingizda o'ng qo'lda spalni. Mana kirganingizda детский.
Chunki aylanroq ranglar ishlatilgan. Bo'pti. Bo'pti, yana bitta sanuzel opshi. Bo'ldagi. Endi bo'pti vanna qilingan. Har bitta xonada mana qo muzika ishlatilganda o'rnatilgan. Kafelar qarang. Bularni juda ham intressni. Kelman degan bitta xona. Tepada 3-4 ta xona bor. Mana bu qiz bolaga. Hozir balkonni tashqaridan ko'rsatamiz. И мамте яна битта хона. Битта котта спальня, санузел билан ва гардероб и уште детски бўлди. Мана. Мана ка холларимиз. Подвал чёмз, э? Анта котта хона, э? Да игровая хона, кисабара, да ё? Билят нама. Дам оген, джойма. Анта котельне. Знан. Теги, да? Котельне. Бассейнга фильтр котелы. Это кыргенизде душевой ва сауна. Вот эти самые заботы. Shu uyni narxi 270 ming AQSh dollar bo'ldi. 3 sotuv Yusubob rayoni Zenit mahallada joylashgan. Hamma informatsiya telefon qilsangiz bo'ladi. 90 39 64 00. Sabina Realtor. Sog' bo'linglar.